To'ydirib, suymaganni suydirib, to'yxonada to'ldirib, suymaganni suydirib, boshqa Ey, artist, o'chir! Selektorga kirishim kerak. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Ha, Chilonzor bilan Yunusobodda issiq suv bilan sovuq suvni o'chirdik. Hisobotlar tayyor, ertaga yetkazaman sizga. Kuyov o'zi nima ish qilar ekan? Davlat ishida ishlaydi. Ayt. Qo'shiqda ayt. Boshqa xumor qo'ndirib, o'yna kuyov, o'yna. Bitta turqingizni ko'ray. Artist deding. Xunukcha ekansiz. Yoshingiz katta ko'rinar ekan. Siz ham meni sevimli qahramonimga o'xshar ekansiz. Qaysi? Gargamen. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Срочно ketishim kerak. Nimaga? Ishxonada дежурство ekanman, bormasam bo'lmaydi. Ha, uydagi дежурство ni kim qiladi? Uni ertaga qilaylik. Yanami? Ona, duo qiling. Onam deb o'ylabman sizni. Dada, duo qiling, ishga ketishim kerak. Yana ketyapsizmi? Kelin davlat ishida indamang, yo'ling bexatar. Ey Xudo, shu gargamenim uyda bir kecha dam oladigan bo'lsin, odamga o'xshab diydoriga to'yay. Kal boshidan boshqa hech narsani ko'rganim yo'q. O'g'lim, ukang to'yini 17-ga belgilasak. Vaqting qanday? Selektorlari bor. 22gacha, bolam. Hisobot topshirishlari kerak. 29-chi, aka? Ay, bir haftaga komandirovkaga ketyaptilar Nukusga. Ya, Ohangaronga. Uylanmas ekanman-da men, ha? Artist vaqti bor-da, aya. Lekin manoni vaqti yo'q umuman. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Hozir boraman, hozir boraman. Xo'p, qiling. Bugun yakshanba, dam oling. Bir kungina dam oling. Nega telefonni otdingiz? Turqingiz qursin. Telefonim-ku mayli. Ichidagi sim karta Mobiuz edi. Yangi Orzu tarifiga ulangan edim. 400 gigabayt internet berayotgan edi. Telefonda gaplashish VIP edi. Instagram, Telegram, WhatsAppga kirish VIP edi. Meni orzularimchi? Men ham VIP edim-ku. Bolam, to'yingga bir yil bo'ldi. Yangilik yo'qmi? Yangilik qayerda bo'ladi? Mana gargameningiz har kuni ishda bo'lsa, go'rdan bo'lsinmi yangilik? Erga tegib nima ko'rdim? Uyda ham o'tiruvdim-ku. Bu yoqda ham o'tiribman. Не хочу. Mahişeter qo'llaringdan sharbat icharman.